Mustaqillikning 27 yillik bayramiga bu yil aziz va yagonamsan, jonajon O'zbekistonim degan ezgu shior ostida puxta tayyorgarlik ko'rilmoqda. Namangan viloyatida ham qutlug' sanani munosib natijalar bilan kutib olish chora-tadbirlari belgilangan. Oxirgi 2 yil davomidagi yangilanish hamda o'zgarishlar nafasi To'raqo'rg'on tumanidan tayyorlangan lavhada. Hududlar qiyofasi yangicha ko'rinish kasb etayotgani haqida gap ketganda albatta obod qishloq davlat dasturi ijrosi doirasida amalga oshirilayotgan ishlarga alohida to'xtalmaslikning ilojisi yo'q. Boisi To'raqo'rg'onda bunday ezgu sa'y-harakatlar ayni vaqtda Oqtosh shaharchasida davom etyapti. Agar bundan atigi 3 oy muqaddam Oqtoshga yo'li tushgan odam shu kunlarda yana qadam ranjida qilsa, tamoman boshqa manzarani ko'radi. Panapast ham nurab ketgan binolar, fayzini yo'qotgan imoratlar hafta emas, kun sayin zamonaviy tus olmoqda. Obod qishloq davlat dasturi bo'yicha To'raqo'rg'on tumanida ikkita massivni, ikkita mahallani tanlab olganmiz. Oqtosh mahalla va hamda Guliston mahalla fuqarolar yig'ini tanlangan. Dastur doirasida 19 milliard so'mdan oshiqroq mablag'lar sarflanish ko'zda tutilgan bo'lib, bugungi kunda mana qarib foydalanishga topshirish arafasida turibmiz. Bu yerda mana bitta zamonaviy maktabgacha ta'lim muassasasi budjet mablag'lari hisobidan qurib bitkazilyapti. Kam ta'minlanganlar, nogironlik bor fuqarolarimizga 16 ta namunaviy uy-joylarni bitirib foydalanishga topshiryapmiz. Bundan tashqari bitta maktab internatimizda ta'mirlash ishlarini bugun mana yakuniy bosqichda turibmiz. Umuman obod qishloq dasturi doirasida Oqtosh mahallasini eng bizga ma'qul bo'lgani bu yerdagi xalqni, bu yerdagi oddiy aholini dasturga bo'lgan munosabati juda ham ko'tarinki bo'ldi. Bugun to'raqo'rg'onliklar haqli ravishda faxrlanadigan yana bir ulkan bunyodkorlik haqida batafsil to'xtalmoqchimiz. Oxirgi 2 yil ichida tuman markazida 2 gektardan ziyod maydonni tashkil etgan Isoqxon To'ra Ibrat memorial majmuasi barpo etildi. Loyiha qiymati 13 milliard so'mdan ziyod majmua, bog' xiyobon, uning o'rtasida Isoqxon To'ra Ibratning haykali. Milliy me'morchilik uslubidagi ayvon, bosmaxona, ilg'or texnologiyalar asosida qurilgan musiqali favora, chet tillariga ixtisoslashtirilgan 400 o'rinli maktab internat va tarixiy me'morchilik obidasida barpo etilgan muzeyni o'z ichiga oladi. To'raqo'rg'onga bir uzukka ko'z qo'yganda bir joy bo'lib tushdi. Bu avval bu joy juda ham bir tashlandiq, bir bog' bor edi kichkinagina, lekin bu bog'da hech bir rivojlanish bo'lmadi. Lekin shu fikr bildirganlardan keyin o'zlarini bir fikrlarini aytgandan keyin bu joyda bir juda katta bir majmua hosil bo'ldi. Endi bu majmua bo'lgandan keyin prezidentni o'zlari keldilar. Mana xabaringlar bor, kelganlardan keyin yana bir fikrlar aytildi. Bu joyda soy bo'yi o'tishi, bu yog'ida bir bozorimizdan bir ko'pammasdi. Shayda nima uchun bayda bir savdo markazi? Bog'da uylar qursa bo'ladi. Mana hozir shayda 8 ta ko'p qavatli uylar tashkil bo'lyapti. Bitish arafasida. Buni endi kam ta'minlangan ko'pchilik shunday odamlar uchun ajratildi. To'raqo'rg'onda kichik biznes va xususiy tadbirkorlikka keng yo'l ochib berilgani natijasida tuman iqtisodiyoti tarmoqlari bo'yicha xususiy tadbirkorlik subyektlari ulushi tobora ortib bormoqda. Natijada hududning viloyat yalpi mahsulot ishlab chiqarishdagi o'rni mustahkamlanyapti. Keling, shu o'rinda aniq fakt va raqamlarga, taqqos va tahlillarga murojaat qilaylik. 2018-yil hozirgi davrgacha 10 dan ziyod eksportyor korxonalarimiz tomonidan qiymati 25 million dollardan ortiq bo'lgan har xil turdagi qishloq xo'jalik mahsulotlarini eksportga yo'naltirdik. Oxirgi 2 yil davomida hamma sohada ham birdek o'zgarishlar ko'zga tashlanyapti. Buni agar raqamlarda aksini ko'radigan bo'lsak, mana birgina bu yil hisobot davrida 2018-yil o'tgan 6 oy davrida 665 milliard so'mdan yuqori mablag'larimiz ichki investitsiya hisobida qurilish ishlari, investitsiya ishlariga jalb qilindi. Bu degan gap o'tgan yil mos davriga nisbatan 3 baravardan oshiqroq mablag' sarflanganini guvohi bo'lishimiz mumkin. Umuman olganda 2017-yilda jami 273 ta namunaviy uy-joylar qurgan bo'lsak, bu yil aholi talabidan kelib chiqib turib 296 ta ko'p qavatli namunaviy uy-joylarni qurib, mana bugun erta foydalanishga topshirish arafasida turibmiz.
Aziz va yagonamsan, jonajon O'zbekistonim degan ezgu g'oya asosida davlat mustaqilligining 27 yilligini munosib kutib olishga harakat qilayotgan To'raqo'rg'on ahli qo'shimcha imkoniyatlarni ishga solish orqali sanoat, ishlab chiqarish, servis sohalaridagi muvaffaqiyatlarni mustahkamlash maqsadida shundan kelib chiqqan holda tumanda sanoatni yanada rivojlantirish, samarali va ixcham hajmdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlashga ixtisoslashgan korxonalarni bunyod etish, shu yo'l bilan yangi ish o'rinlari yaratish, aholi farovonligini oshirish bo'yicha aniq dasturlar asosida ish olib borilmoqda. Keyingi yillarda erishilayotgan yutuqlar, amaliyotga tatbiq etilayotgan loyihalar esa bu borada muhim poydevor vazifasini o'tashi aniq.